Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. La Liga Barcelona safarda Sevilla bilan durang o'ynadi. Ispaniya chempionatining 4-tur doirasida qoldirilgan o'yin bo'lib o'tdi. Sevilla o'z maydonida Barcelonani qabul qilib, murosa yo'lini tanladi. Gollar 1-bo'limda burchak zarbalardan so'ng urildi. Gomezning goliga Araujo javob berdi. 65-daqiqada mezbonlar a'zosi Jules Kunde, katoliklar himoyasi Jordi Albaning yuziga to'p bilan urgani uchun maydondan chetlatildi. Sevilla 38 ochko bilan 2-chi o'rinni mustahkamlab oldi va peshqadam Realdan 5 ochkoga ortda qolmoqda. Barsa 28 ochko bilan 7-chi o'ringa chiqib oldi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Juventus Ronaldoga 3 yilda qancha pul sarflagani ma'lum bo'ldi. Juventus hozirda Manchester United o'ynayotgan sobiq hujumchisi Cristiano Ronaldo bilan hamkorlik uchun qancha mablag' sarflagani ma'lum bo'ldi. La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, Turin klubi portugaliyalik futbolchiga 3 yilda 277 million euro sarflagan. Bu mablag' transfer xarajatlari, hujumchining maoshi va u bilan bog'liq boshqa xarajatlarni o'z ichiga oladi. Shuningdek, Juve 2016-yildan 2020-yilgacha jamoada o'ynagan hujumchi Gonzalo Higuaínga 122 million euro sarflagan. Yarim himoyachilar Douglas Costaga 87 million euro, Federico Bernardeschiga 73 million euro, Aaron Ramseyga 44 million euro, Adrian Rabiotga 29 million euro xarajat qilgan. PSG Neymar safga qachon qayta olishini ma'lum qildi. PSG klubi jamoaning braziliyalik hujumchisi Neymar qachon safga qaytishini ma'lum qildi. Klub matbuot xizmati xabariga ko'ra, Neymarning davolanish muolajalari yana bir oy davom etib, futbolchi 4-5 haftada maydonga qayta olishi mumkin. Parij klubi hujumchisi Fransiya chempionati doirasiga Saint-Étienne'ga qarshi kechgan uchrashuvda jarohat olib safdan chiqqan edi. Ma'lumot uchun, Neymar joriy mavsum milliy chempionatda 10 o'yinda maydonga tushib, 3 golga mualliflik qilgan. Marsialga 3 klub qiziqmoqda, futbolchi La Liga klubiga o'tmoqchi. Manchester United hujumchisi Anthony Martial qishki transferlar oynasida jamoasini o'zgartirmoqchi. Sky Sport xabariga ko'ra, fransiyalik forward Ispaniyaning Sevilla klubidan tushgan taklifni qabul qilmoqchi. Anthony o'z agentiga La Ligaga ko'chib o'tish variantini ko'rib chiqishni so'ragan. Barcelona va Juventus klublari ham Martialni o'z safiga qo'shib olishni istayotganiga qaramay, uning o'zi Sevillada ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishiga ishonmoqda. 3 jamoa ham Antonini yarim yilga ijaraga olish borasida o'z taklifini bergan. Avvalroq Manchester United bosh murabbiy Ralf Rangnick qishki transferlar o'rnida barcha futbolchilarni tarkibda saqlab qolmoqchi ekani va Cavanini ham Barsaga qo'yib bormoqchi emasligi haqida xabar qilingandi. Edinson tarkibda qoladigan taqdirda Martial ijara asosida klubni tark etishi mumkin. Ma'lumot uchun, 26 yoshli MU hujumchisi APL joriy mavsumida 7 o'yinda maydonga tushib, 1 golga mualliflik qilgan. Martialning amaldagi shartnomasi 2024-yilgacha imzolangan. Holland jamoasini o'zgartirmasligi mumkin. Dortmundning Borussia klubi hujumchi Erling Haalandni klubda 2023-yilgacha qolishga ko'ndirmoqchi. Bu haqda AS nashri xabar bermoqda. Manba bergan xabar ko'ra, bir necha kun oldin Dortmund klubi bosh direktori Hans Yohaim 21 yoshli norvegiyalik futbolchining agenti Mino Raiola bilan uchrashgan. Haalandni olib qolish uchun ular unga yiliga 14 million euro to'lashga tayyor. 21 yoshli futbolchi Germaniya Bundesligasining joriy mavsumida 11 o'yinda 13 gol urdi va 5 golli uzatmani amalga oshirdi. Norvegiyalikning shartnomasi 2024-yilda yakuniga yetadi. Transfer market futbolchini 150 million euroga baholamoqda. Alaba va Isco'da koronavirus tasdiqlandi. Madridning Real klubi futbolchilari David Alaba va Isco'da koronavirus aniqlandi deya xabar bermoqda klub matbuot xizmati.
Shu tariqa Alaba Isco Ispaniya chempionatining 19-chi turdan o'rin olgan Atletik bilan bo'lib o'tadigan 22-dekabr kuniga o'yinni o'tkazib yuborishadi. Oldinroq Real Madriddan Andrey Lunin, Marcelo, Luka Modric, Marco Asensio, Gareth Bale, Rodrigo va Davide Ancelottilar koronavirus uchun ijobiy testdan o'tgandi. Real Azar borasida muhim qaror qabul qildi. El Partido xabariga ko'ra Real Madrid 2022-yilda yarim himoyachi Eden Azar bo'yicha takliflarni ko'rib chiqishga tayyor. Ma'lumotlarga ko'ra 30 yoshli belgiyalik qishki transferlar vaqtida Madrid klubini tark etish niyatida emas. Klub yarim himoyachi kelajagi borasida bir qarorni yozda qabul qiladi. Qayd etilishicha Azarning yuqori maoshi ehtimoli transferda muammoga aylanishi mumkin. Ma'lumot uchun Realda yiliga 13 million euro maosh oladi. Joriy mavsumda Azar Real safida 13 ta o'yinda maydonga tushib, bitta golga assistensiya qilgan. Messi PSG'ga o'tgandan keyin Mbappe va Neymarning munosabatlari yomonlashdi. Hujumchi Lionel Messining PSG'ga o'tishi klubning ichki muhitiga ta'sir ko'rsatdi deya xabar tarqatdi Le Coupe nashri. Bunda eng ko'p jabr chekkan futbolchi Kylian Mbappe bo'ldi. Neymar 2017-yilda Parijga ko'chib o'tgandan so'ng fransiyalik futbolchi u bilan yaqin do'stga aylangandi. Braziliyalik forward endi Messi bilan ko'proq muloqotda bo'lmoqda. Mbappe esa jamoaning boshqa yangi futbolchisi Ashraf Hakimi bilan do'stona munosabat o'rnatdi. Ma'lumotlarga qaraganda Paris Saint-Germain tarkibi ikki guruhga bo'lingan. Fransuz tilida gaplashuvchi o'yinchilar va ispan tilida so'zlashuvchi futbolchilar. Messi jamoaga kelgunga qadar Mbappe ko'proq ispan tilida gaplashuvchilar bilan yaqin bo'lgandi. So'nggi paytlarda esa u fransiyaliklar safiga o'tib olgan. Liverpool hech kim kutmagan xaritni amalga oshirish mumkin. Liverpool Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Haalandga qiziqish bildirmoqda deya xabar beradi Sky Sport. Manbaning xabariga ko'ra Merseyside klubi yozgi transferlar vaqtida markaziy hujumchi sotib olmoqchi. 21 yoshli Norvegiyalik jamoa hujumini kuchaytirish uchun eng yaxshi nomzodlardan biri deb qaralmoqda. Qayd etilishicha hujumchining ehtimoliy transferi Liverpool uchun hujumchi Muhammad Saloh bilan yangi shartnoma borasidagi muzokaralarda muammoga aylanishi mumkin. 29 yoshli misrlikning talablaridan biri tarkibni jiddiy ravishda kuchaytirish. Shuningdek, Salohning o'zi ham maoshini oshirishni so'ramoqda. Holland joriy mavsumda Borussiya safida 16 o'yin o'tkazib, 19 gol urdi va 4 golga assistensiya qildi. Barsa transferi Emiu tufayli barbod bo'ldi. Barselona bosh murabbiy Xavi jamoa hujumkorligini oshirish maqsadida bir necha nomzodlarni ko'rib chiqmoqda. Ular orasida Manchester United asosiy tarkibiga kira olmayotgan Edinson Cavani ham bor edi. Ragbar nashrining xabar berishicha katalonliklar urugvaylik to'plarni olish fikridan qaytgan. Bunga Manchester United rahbariyati bilan muzokaralar kutilgan darajada bo'lmagani sabab qilib ko'rsatilmoqda. Edinson Cavani Manchesterga kirishni Ronaldo kelgandan keyin yetarlicha o'yin amaliyotiga ega bo'lmayapti va shu bois yanvarda o'ziga boshqa jamoa topishni aytgan. Tajribali hujumchi joriy mavsumda 8 marotaba maydonga tushib, o'z hisobiga bitta gol yozdirib qo'ydi. Uning amaldagi shartnomasi mavsum oxirida yakuniga yetadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.